İkinci bölüm. Әла Үрімчіден yana hərbiy kiyim, hərbiy maşını bilan qaytdı. O Lavjavның өйгә kechada keldi. Lavjav uningga qayg'uli xabar yetkazdi. Savutov bilan Nadirov etilgan Əlaning ishik do'qirib yilinishlari Abdunum rayonning yuqori darajadagi rahbarlari bilan ko'rishib, do'stlarini oqlash uchun qilgan harakatlari aran kichikkinala unum bergan. Haşir Nahiyelik Partkomining muavin shujisi bo'lib, tarixda hech qanday xatolik o'tkazib jazolanmagan. Madaniyat inqilobidan burun ko'p qitim Munavvar partiya a'zosi Yovulucha kadr bo'lib baholanib kelgan. Mana shundoq bo'lganligi uchunla uning turmidan yozgan xalqqa, partiyaga, vatanga sadoqati yolqinjab turgan xatiga asosan uning masalasini tekshirib ko'rish qaror qilingan. Ammo Aksil inqilobiy guruh to'g'risida yolg'on deylo, yanada rost deylo deb muqimlashtirilgan. Lavjav bu ahvolni A'laga aytganda, A'la na yig'lamadi, na nola qilmadi. Uning ko'zlaridan g'azablik ushqunlar yongandek bo'ldi. Lavlari noma'lum bir nimalarni deb pichirladi-da, Lavjavga qarab titrangi ohangda. Lavjav, qaroq bo'lsa bir stakan qo'yib bersangiz-chu, dedi. Lavjav sapa oldida tik turgan A'laning ikki mirsiga ikki qo'lini qo'ydi. Irodasizlik qilmang, A'la. Haraq bilan ko'ngildagi qora bulutlarni haydash irodasizlik. Hozir bizga chidam, sabr taqat zo'rur. Turmush sizga qanchalik ma'nisiz tuyulsa, menga shunchalik ma'nisiz. Lekin yashash kerak. Iroda, g'ayrat bilan oldimizga yaxshi kunlarni kutib olishimiz kerak. Sizce oldimizda yaxshi kunlar bormi, Lavjav? Albatta bor. Men insonlarning xatoliklarni to'nib yetib, to'g'ri yo'l bilan mangdiganligiga qattiq ishonaman. Ular yerim kechagacha vaziyat, turmush, istiqbol va davlat xalqning kelgusi taqdiri to'g'risida so'zlashdi. A'la kitob o'qish va yezish bilan bo'lib ketib, davlat partiya rahbarlari to'g'risidagi nurg'un ishlardan bexabar qolgan ekan. Lavjav armiya va partiyamizning yuqori darajalik rahbarlari o'tirsidagi kurash, suiqasdlik harakatlar, xalqarodagi partiyalar orasidagi va ishki qismidagi kurashlar to'g'risida nurg'un yangiliklarni so'zlab berdi. A'la Lavjavning gaplarini anglagandan keyin tövanda bo'layotgan ishlarning ajablanarli emasligini his qildi. U garchi 1937-1938 yillari Sovet ittifoqi Bolsheviklar partiyasi xatolashib, Leninning nurg'un sabdoshlarini, sinoqlarni o'tgan bolsheviklarni o'lim jazosi bilan jazoxonligi to'g'risida kitob material ko'rgan bo'lsa-mu, bu ishning bizning davlatimiz, partiyamiz ichida takrorlanishini o'ylabmi qo'ymagan edi. Lavjav dedi u oxir umid va ishonch bilan ruhlanib, bizning boshliqlarimizmi o'z xatoligini iqror qilarmi? Hozir qilmagan bilan kelgusida qiladi. Dedi Lavjav tuvan ohang bilan so'zlab. Tarix har qanday bir odam, har qanday bir partiyaning to'kpisi bilan xatoligini yolg'on yozmaydi. Sababi tarixni mil yo'lgan xalq yozadi emasmi? Ko'zlari yo'g'on, qishi g'ujmak, o'roq, egiz Lavjavni A'la xuddi bugunla toniyotgandek chiroyga sinchilab qarab chiqdi. Kam so'z, xiyolchan bu yigitning A'la o'ylamagan ishlarni o'ylaydiganligi, vaziyat kelgusi to'g'risida bunchalik chunqur fikr qildiganligi A'laning xiyoliga kelmagan edi. A'la Lavjavning so'zlarini anglab, o'zi his va gumon qilgan ba'zi ishlarni o'zidan boshqalar nurg'un odamlarning his va gumon qildiganligini tushundi. Odamlar jim yurgani bilan ularning yuragi, mengisi zoti jim turmaydi. Kishilarning xiyol, paraz, gumondan hech kim cheklay olmaydi. Kishilar nimani xohlasa shuni o'ylay oladi. Lekin o'y bilan amaliyot o'tirsada, qanchalik cho'ng orliq bo'lsa, o'ylash bilan so'zlash o'tirsadimi, shunchalik farq bor emasmi? Har qanday bir aql egasi o'ylig'ini ko'ringan biriga aytib bermaydi. Faqat odamini topgandala aytadi. A'la adash, dedi Lavjav karvotida o'ngda yetib, men ishkirga yo'tkilib ketaman. Men bu yerga tangsizlik, nohaqchiliklarni ko'rib turib chiday olmayman deganman. Bu ishingiz irodasizlik emasmikan, Lavjav? Lavjav jim bo'lib qoldi. Ular bosh to'quvchilagandan keyin uxlab qolishdi.
Әтегәнлігі әла yerге yo'ruq tushish bilan Arifning uyiga yetib keldi. Arif chala uyqulu holda eshik ochqili chiqib, harbiy kiyim bilan oldida paydo bo'lgan do'stini mahkam quchoqladi. Ular ishikni ichidan ilib olib, tushkicha ko'rgan bilgan, anglaganlari to'g'risida paranglashdi. Әла үрімчедегі әхвалlardan Arif Savutov bilan Nadirovning dafn qilinishi, Osmonning turmadan qashqanligi to'g'risidagi ahvollarni so'zlab berdi. Qurmash 2 yildan keyin etilishqa, Toshpo'lat 15 yillik qamoq jazosiga hukm qilindi. Adash 1957 yili o'qish bitirgan saboqdoshlardan sanab baqsam, hozir jamiyatda seni qo'shganda 6 qaptimiz. O'qish bitirgan shu yillar 12si o'ngchi bo'lib qo'lga ilingan, 8i chet elga ketgan, qolganlari bu qitim tutilibdi. Adash Әla, eng yaxshi saboqdoshlar zarba yebdi. O'ylab baqsam, ularning birli masalasi bor ekan. U bo'lsa-mu o'ylag'inni aytalaydi ekan. Menga o'xshash mo'rmas, parvosizlar zarba yemabdi. Men o'ylab tegiga yetolmadim. Немішкі қолдан іш келдіғалынла адам думба еп, керексіз адамлар қадірлінді ха? Бұндақ кете берсе, дөләтнің істіқбалы немі болмақчы? Мен мұхилігіче саңы оқшаш түшенмеген едім, деді Әла хейлі жемнақтен кейін Arifқа қарап қойып. Бұл қетім өрімшіге беріп, бірнәче асаслық рәхбәрлер білән көрішкенден кейін нұрғын түшенмеген мәселелерін түшендім. Мен Haşir, Savutov, Nadirovlarni aqlayman deb nurg'un paket dalillarni to'plab tayyorlik qilib bordim. Lekin bu rahbarlardan mening paketlik so'zlarimni anglaydiganlari chiqmadi. Yolg'onni, to'hmatni anglaydiganlar bo'lsa, aksicha nurg'un ekan. Hamma joyda bor ekan. Men sana aytsam, adash, mening paket, qoida qonunlik gaplarim bir chiroyli cho'kanning pisingida kulib qo'yg'unichilik rol o'ynay olmadi. Bu bir gap, qolganini o'zing tushunib ol. Haşir Nadirovdek uvalchilikqa qolganlar bakmu to'la ekan. Ikkimiz ularni aqlab bo'lolmaydi ekanmiz. Haşirlardan cho'nglar, masalan, Liu Shaoqi, Xilong, Peng Duhaydek davlat rahbarlarini aqlaydiganlar yo'q turibsa, Haşir Nadirovlarni kimmi aqlab chiqalaydi deysan? Men burun do'stim, ustozim debla o'z yaqinlarimning yig'isini yig'labdiman. Bütün xalqimizning eng yaxshi kadrlarimizning beshiga kelgan bu balo qazoni bekmu tar ma'noda tushunibdiman. Ma'qul, Haşir, Savutovlarni aqladik. Raqib nomatlarni hatto jazolavatdiq deylik. Buning bilan baloyi ofatdan saqlanqili, razillik, qabihlik ustidan g'alaba qilg'ili bo'lamdi. Yo'q, adash, bu bir uyga kelgan ziyonga chidamay bolasini urib ochiqni chiqarib olganga o'xshash ish ekan. Su başdan laydigine, Әla beşini langıştıb, Arif'nin bu xulasını maqqulladı. Qanda qılımsamsa, Arif Әlaға günahkardek təsdiq qaradı. Maşinadan qo'rqib qaçqan küçükdek dəvir çaqның meciv etişidən can saqlab, kelgüsüdən ümid kütüb, jim yatamızmı? Mənmi biləlmədim. Xeyli siyasi kalısı bar ağayınlarım bar idi. Ularning fikrini anglasam, chidam g'ayrat bilan kelgusidagi yaxshi kunni kutish kerak ekan. Men muallimni kimni qilay, sen kitobingni o'qib, asringni yeziver, shundaqmi? Shundaq deyishga bo'ladi, lekin buningga yo'l qo'yilmayotmamdi. Ular yana jimib qilishdi. Kashqurun biri eshik halqasini qattiq jaranglatdi. Arif yugurib chiqib alaqsadi bo'lib kelgan Zulxumarni boshlab kirdi. Zulxumar yig'lab turib so'zladi. Qaranglar buning qilganini. U qo'ldagi michilgan xatni Әlaga uzatdi. Әla xatni ilib o'qidi. Xatda mundaq gaplar yozilgan edi. O'z do'stlarimni o'limga tashlab, o'z beshimning g'amini yeb turmid qaşqan razillarning birisi bo'lib yashaganimdan naq o'lganlarning biri bo'lganim ming Әla ekan. Xayr Zulxumar, balalar, aman qolgan do'stlarim, sang amanat. Әla tamdek tatırıp Arifqa qaradı. Arif beshini irg'itib, qaysi birini qutqizg'uluq, ma'u peshkalchilikni pah dedi. Zulxumar ko'ziga tushgan ushaq chochlarini ko'z yeshi bilan ho'llab, daryoga sakraganmidi yoki heliqi xanjari bilan o'zini o'ldirib olganmidi? Voy qandoq qilarman? Tinchroq yursak bo'lmasmidi? Nemigimi boshqalarni aqlaymiz deb advokat bo'lgan bo'lg'iydiq. Nemishqimi uni uyga so'lab, yaxshilik qiling
demeganmidiman? Әла Zulxumarga alayib qarab qo'ydi. Ayiblaydigan adamingizni topolmayotamsiz nima? Pushayman bilan nimani hal qilg'ili bo'ladi? Xanjar damsiz. Heliqi atiborli xanjar yenidimi? Siz uyga bering. Biz Arif ikkimiz uning derkini alaylik. Zulxumar ketgandan keyin Әla Arifga bu jazman Namatni o'ldirgili ketdi. Uning ichi kuchlik, u yiqilining naq o'limiga chidamadi. Biz darhol Namatning uyiga boraylik. Tez harakat qilsak qutqizib olaymiz dedi. Ular hech nadan qatnash quroli hal qila olmadi. Qarong'u tushgandila Lavjovning yordami bilan mashina hal qilib Namatning uyiga qarab yurib ketdi. Boyqi Osmonning beligidan tutib olgan qo'llar mana mushular edi. Әla qo'yvat dedi Osmon tipirlab. Sen qachongacha bularning dardini tortsan, yo o'zing qisos ololmaysan, yo boshqalarga yo'l qo'ymaysan. Namat Әla degan so'zni anglab ittik beshini ko'tardi. Әla dedi u g'allab titrab. Av xanjarni ol. O'z qo'ling bilan yuragimga sol. Azbiray xudo, men bundaq bularni bilmadim. Men sizlarni turmaga kirgizishni o'ylagan. Manga ola tog' qora tog'larni va'da qilgan raqibmi Azbirayi bundaq bularni o'ylamagan. Osmon uning og'ziga tepdi. Әla bilan Arif uni qattiq silkib tutib oldi. Namat o'mlab kelib Әlaning oyog'iga yamashdi. Uning burnidan oqqan qon og'ziga kirib javg'aylardan sirg'ib turadi. Arif qo'l chirig'i bilan uning chiroyini yo'ritganda Әla uning qon yutayotgandek yirginishlik bashirisini ko'rib ta'tir qarab oldi. U Osmonni ho'yli tarafga so'rdi. "Yur, qo'lingni paskin qon bilan bulg'ma", dedi u Namatga g'azab bilan qarab. "Bizning oramizdan mundaq birining chiqqaniga nomus qilaman. Xo'rliqim keladi." Ular ho'ylini kesib o'tib, ko'cha eshikka manganda peshaymonda gazvoy lampa tutib turgan ayol kishi xirqirab so'zildi. "Namatak o'ldimi? Jigirni ishtisun. U shapaqchi o'g'rining." "O'lmadi", dedi Osmon g'azab bilan uningga javob berib. "Zamonni ranjitib nima qilamiz? Zamon ashundaqlarning bo'lgandikin, u kun ko'rsin-da." Ular qo'yiq o'riklik saynaga kelib, chirig'i yo'riq turgan mashina yenida to'xtashdi. Әla shopir yigitga qarab xansu tilda. "Sizga rahmat. Lavjovga yeting. Ishimiz o'ngishli bo'ldi. Siz qaytib keting. Biz endi ada o'zimiz ketib olaymiz", dedi. Shopir ketgandan keyin ular shehirlik yo'lga chiqdi. Әla Osmonni qo'ltiqlab oldi va "Sen o'zingni xoyillar qatoriga qo'yib olib, azoblanib bermagin. Ularning o'limiga sen sababchi emas. Namatmi birdan bir sababchi emas. Namat bo'lmagan bo'lsa, uning o'rniga boshqa biri chiqib yolg'on delo yasaydi. Sen bu deloni qiyin qisdoq dastida iqror qilmagan bo'lsangmi, boshqalar biri iqror qiladi. Yaxshi kun ko'rish uchun o'z do'stlarini setish, boshqalarning so'ngaklarini dasab turib yuqoriga o'rlash bir qism odamlarning talanti. Adash, sen hargiz undaqlardan emassan. Biz ashu talant egalaridan hisob elishimiz kerak. Buning uchun yashash kerak. O'z ömrimiz yetmasa, bolalarimizni bu qisos uchun tarbiyalashimiz kerak, dedi. Ularni Qurmashning ayol bilan bolalari yig'izar bilan kutib oldi. Xotanning yiroq bir noyisining taklimakan qumlariga yondashgan bir kichik yezida tug'ilgan va 1962 yilgi 29 may voqeasidan keyin Ili rayonida yuz bergan kadr yetishmaslik masalasini hal qilish uchun Janubiy Shinjongdan yo'tkilib chiqqanlar qatorida yo'ldoshi Qurmash bilan birga chiqib, Noyilik ayollar birlashmasining muavin mudiri bo'lib ishlayotgan bu chiroyli ayol o'z yo'ldoshining do'stlarini ko'rib, ich qorni bo'shig'icha yig'ladi. "Nimishqimi chiqqan bo'lg'iydiq", dedi u oxiri esadab yig'lab turib. "Chiqmagan xotanda turavergan bo'lsaqmi, bu kunlarga qolmas edik. Qunaqun uni mövedi, men zo'rlabdiman. Mening so'zimga qiyolmay ma'qul deb chiqivedi. Mana endi pushayman oldigan qochi yo'q." Ular jimib qilishdi. Oxir Әla ayolga tasalli berib, "G'ayrat qilayli, oldimizda yaxshi kunlar bor. Hoshir Qurmashlar cho'qim turmadan oqinib chiqadi. Ular gunohsiz. Ularni qutqizganlar chiqadi. Xotandan chiqmagan bo'lsak, bu kunni ko'rmaydik deysiz. Bu munatayin. Hamma joy o'xshash. Rus yozuvchisi Lev Tolstoy
Tirilish degan asarida shu chaqdagi Rusiyani qag'ib, Rusiya bir cho'ng turma degan edi. Bizdimi shuningga o'xshashroq bo'lyotidi. Menmu harbiy kiyim kiyib olgan mahbusman. Qurmashdan farqim qochqunman. Osmonmu qochqun. Arifchu, umu o'xshash. Ko'ngil ozodligi, insoniy erkinligi bo'lmagan hayot turma hayoti. Bizning rost gapimiz jinoyat, yaxshi niyat, oliy g'oyamizmi jinoyat. Bizni poklikdan rezillikka, insonlikdan yovullikqa o'zgartmoqchi. O'zgarmasakla biz jinoyatchi. Bizni qotillik qilishga, chet elga qochishga, boshqa jinoyatlarni o'tkazishga majburlamoqda. Biz undaq qilmasaqla jinoyatchi. Ular yoshlik, o'tmish, do'stlar, kelgusi va hayot to'g'risida uzoq parang qilishdi. Әтігерлігі тегі ғұлжы шәкірді түнжі лалма іштілер көчіғ чықмаста, ular shaharda paydo bo'ldi. Ular A'la bilan Osmonning tutilib qolishidan to'liq ehtiyot qiladi. Shuning uchun saharligi boshqalar qattiq uyquda yotganda harakat qilish so'rar edi. Osmon o'z ko'chisining eg'zida ularni uyga taklif qilib edi. A'la yerim chaqchaq bilan ishonchlikmi deb so'radi. Men ishongandan keyin senmi ishonarsan? Lekin odamlarda ishonch qolmadi, dedi Arif maqsadsizla. Tani qilma Arif, dedi Osmon darhol xafa bo'lib. Shuning uchun ko'zinglardan biraqla yo'qlay degan. Lekin yana mushu A'laning gapi bilan paylimdan yondim. Mening gapimga kirib ziyon tortmading-ku, deb chiqishdi A'la kulib qo'yib. Gapimga kirib o'qish bitirganda Urumchiga berib Zulxumar bilan tepishib olding. Tunigimmi mening gapim bilan namatni o'ltirmading. Bo'lmasa, xalqimiz cho'ng bir shum bo'yidan ayrilib qolgan bo'ladi. Ular Arifning uyiga birga kelishdi. Arifning uyi ishonchlik. U maktab inqilobiy komitetining muavin mudiri. Mavjushiy asarlarni o'rganish aktivi. Maktabdagi bor yo'qi 3 partiya a'zosi ichida masalasi yo'qmi shu Ariflaydi. Shuning uchun uningdan hech kim uyida odam yo'shirdi deb gumonlanmaydi. Qo'lim qo'shnilari uning uyiga doim harbiylarning kirib chiqib yurganini ko'rgachga gumonliq odam keldi deb aholi komitetiga doklad qildiganlar bo'lmaydi. Lekin ko'chalar vahimalik, ularning har qachon tutilib qilish ehtimoli bor edi. Ko'chada usti berizin bilan yepilgan bir mashina turardi. Osmon do'stlaridan ayrilib mashinaga yamashdi. A'la uni tutib yerga tortdi. Osmon uning qo'lini silkidi. Tavakkul qilg'ili qo'y. Puling bo'lsa bergini. A'la do'stiga pul berdi. Ular amdili xo'shlashib bo'lishiga mashina shoferi chiqib qoldi-da, Berzentni mahkam chumkidi. Osmon do'stlari bilan untinsiz xo'shlashdi. A'la bilan Arif mashina uzab ketgandan keyin untinsiz Ariflarning uyiga mangdi. Bu chaqda yerga amdilardan yo'ruq tushmoqda edi. Uzoq jimliqdan keyin A'la Arifga qaradi. Toshpo'latning ayoli Gulchiman bilan uchrashishning amalini qilsak bo'ladi. U bir oq ko'ngil, sodda ayol. U Toshpo'latga to'limi amroq edi. To'limi ig'ir zarba yo'liqdi, bechora. Uni ümitlendirish nihoyat zarur. Uni yolg'on gap bilan bo'lsa-mu ümitlendirish kerak. Uning xushxuy chiroyi, ballarning mo'ldirlab turgan qop-qora ko'zlari ko'z oldimdan ketmaydi. Mana bu o'lim jazosidanmi ig'ir poyija. Kichkina bolalarning qalbiga judolik deg'i tushdi. Mening Ali o'g'lim bilan Dilara qizimchu. Ularning go'dak qalbiga tushgan jazo jarohatni saqaytmoq mening burchim edi-ku. Arif adash, qildigan ishlarim to'limi ko'pkan. O'ylaydigan, yozadigan, o'qiydigan ishlarim texi uzun bo'ldi. Xotirami yozolmadim. Kichik opam qandaraq ekan? Zulya akaning holi qandaq? Sendan yo'shirib nima qilay? Güzelayni to'lim o'ylayman. Sen uning holidan xabar ol. İmkon bo'lsa, men uni bir ko'rsam bo'ladi. Roziyachu. Hoshirni bir kechada Urumchiga yo'tkab ketibdim. Lavja menga xabar berdi. Nega yo'tkaganligi noma'lum. Roziyani majbur holda uyga chiqib tashlagan ekan, uni aqlidan odishibla qopdi deyishidi. Ömer apandining uyiga berishning iloji bormi, do'stim? Mening hozir sen bilan Lavjovdan boshqa yo'lanchikim qolmadi. Navoda men tutilib ketib qolsam, mening boya aytgan odamlarimning holidan xabar olgin. Arif do'stining hammala gapiga ma'quldan boshqani demadi.
Әла Арыпның tekimetler bilen to'lgan mehmonxonasiga kirdi-da, yekandas ustida yukinib o'ltirib, untinsiz xiyol qildi. Arif bo'lsa kechacha uyqusiz bo'lg'achqa oshxonasiga chiqib bolalarning yenida uxlab qoldi. Әла xiyolda Güzalay bilan so'zlashdi. U mushu sarsam bo'lib yurgan kunlarida ajrashib ketgan ayolni to'limi seg'indigan bo'lib qoldi. U ayol bilan birga o'tgan ko'ngillik chog'larni Dalian Bangchuydagi dengiz sohili, uning ho'l qumga tushgan yalang oyoq izlari, dengizga do'ngdan sangilab tushgan qaramtul yopirmoqliq yosh dub daraxining ostidagi chimanlikda ularning eg'inashlaridan yerga chaplashib qolgan chimanlar, Güzalayning cheksiz bo'g'ay dengiziga qarab turib hayajon bilan aytgan italyancha naqshlari, Lanjodagi osti taxtayliq attir purab turadigan uyi, Güzalayning yerim kechida o'yg'inib bilib, A'lani hikoya so'zlab berishga qistashlari, yosh ayolning badanidan, tiniqidan, so'z va qalbidan kelgan lazzati, cheksiz harorat birma-bir ko'z oldiga keladi. U hech kim yo'q uyda ixtiyorsiz holda buqildab yig'laydi. Hozir uning o'zini bezlaydigan na kitobi, na ilmiy amgiki yo'q. U shirin aslama, tatli xiyol bilanla vaqt o'tkazadi. U yoshlik xotirlaridan hozirgi sargardonlikqa qaytganda azob va alam bilan bo'ronda qolgan yolg'iz notadek to'lg'anadi. Lekin bu holatni, beshiga kelgan qismatni o'zgartishga uning chomi qurbi yetmaydi. U Osmondek bu ko'ngilsiz, azobli dunyo bilan biroqla xo'shlashishni o'ylaydi. Lekin umid, ishonch uni saqlaydi. U o'zining kelgusi uchun yashayotganligini biladi. O'zini xuddi safar ustida judun chopqonga yo'l o'qib, vaqtliq panoh joyda turayotgan yo'lovchidek his qiladi. U o'zining bu panoh joyiga ziyon zahmat yetmasligini chin yurgidan umid qiladi. Shuning uchun u to'limi ehtiyotjon, to'limi sezgurlik bilan yashaydi. Uning do'stlari uni obdaroq yo'shirish uchun qo'ldan kelgan hamma ilojni qiladi. Hashir turmadan chiqargan bir xitida A'lani qo'g'danglar, u turmaga kirmasin. Kirsil o'lib ketadi. A'lani qo'g'dash xalqning boyligini, milliy madaniyatimizni qo'g'dash bo'ladi. A'la avoqqa aytinglar, tog'ning o'nkiriga kirib bo'lsa-mu, heliqi ilmiy asarlarni yozsin. Bizdan ansirmasin, biz chuqum qorong'ulikni yengimiz. Biz chuqum suiqasd, to'kmat ustidan g'alaba qilib, go'zal kelgusini quchoq ichib kutib olaymiz, deb yozgan edi. Advokatning o'quvchilaridan tashkillangan yosh a'zolari A'lani qo'g'dab qilish uchun boshqalarni qaymoqtirish niyatida bir kechada shaharning do'qmishlariga cho'ng xatli gazet chaplab, aksil inqilobchi unsur A'laning chet elga qochish uchun chegaraga qochib berib, qahramon chegara mudofaa jangchilarimiz tarafidan etilganligi, proletariat diktaturasining ulug' g'alabasi degan shiorlarni chaplashdi. Tashviqot varaqiga qo'shqonlarning qochish, etilish va tutilish jarayonini to'qilma bilan tafsili yezib hamma joyga tarqatdi. Bu varaqini A'la o'z ko'zi bilan ko'rdi. U o'z himoyachilaridan to'liq minnatdor bo'lish bilan birga bu ishlardan o'ziga g'am andisha tepib oldi. Uning ahvolini bilmaydigan yaqinlari bu xabarni anglab azoblanarmi? Masalan, kichik opasi, bolalari bu xabarni anglab hozichish, zar-zar qaqshab alam chekar. Güzalaychi u bu xabarni anglab azoblanarmi? Navoda u A'ladan umid kutib yurgan bo'lsa, bu xabarni anglab tavakkul qilib biriga turmushga chiqib ketami? A'la Güzalayning turmushga chiqib ketishini o'ylaganda birdirla bo'shishib, peshona tarini surtdi. Uni Odila o'z himoyasiga olgan, ularning hammasi A'laning vafot bo'lganligiga ishonadi. Güzalayning bu shaharda A'la bilan o'g'lidan boshqa himoyachisi yo'q. Qo'lida chet el pasporti bo'lgan bilan chet elga chiqib ketishga hozir imkoniyat yo'q. U turmushda bayashchilikqa odatlangan. Mening ozg'ina yordamim hech narsaga dal bo'la olmaydi. Uning mijozi uni kishining himoyasi ostida uzun turg'izmaydi. U hayot kechirish uchun bo'lsa-mu, biriga turmushga chiqib ketishi mumkin-ku. U shunday o'yladi-da, ixtiyorsiz o'rnidan sakrab turib ketdi. U Arif yotgan uyga kirib Arifni uyg'otdi. "Qo'p, hoy, tirir pakar." Arif pakar bo'lg'achqa qo'yilgan laqam. Tiri 19-asrdagi Fransiya podshohi.
dedi u Arifni lingshitib. Sen ayolingni ishqa sol. Zulxumar orqali Odilaning turar joyini topsin. Men nimali bo'lmasin, Guzalay bilan ko'rishmasam bo'lmadi. Nima tushunga kirdimi? To'g'uning tushiga terix kirdi-da. Bilamsan, u mening hayot ekanligimni, uni to'limi seg'indiganligimni bilish kerak. Bilaman, u meni yaxshi ko'radi. Uning butun umidi men, lekin uning mijozidagi mag'rurlik uning o'z umidini oshkorlashiga yo'l qo'ymayotdi. U mening to'g'ramdagi hiyliqi varaqini o'qisa azoblanadi. Hayotdan umidsizlandi. Umidsizlangan odam har qanday ishni qilishdan yanmaydi. Tushundingmi? Men o'zimningla bexatarligim bilan bo'lib, uning ahvoli bilan hisoblashmasam qanday bo'ladi? Do'stining har qanday talabini o'rindashga tayyor turadigan oqko'ngil muallim ko'zlarini chimchiqlatib, beshini irg'itib, a'loning so'zlarini tasdiqladi. U ayoli bor uyga manganda yerga obdalla yo'riq tushgan edi. Shu kuni Arif ayol Odilaning yiroq tuqqanlarini surishtirib, bir kun yo'l mengishdi. Uning urug' tuqqanlarining hammasila tuvanga tarqoqlashtirilgan bo'lib chiqdi. Odila shahar tizimligidan allaqachon o'chirilgan. Do'stlarining yodinimi, dimi allaqachon chiqib ketgan. U ko'ngilsiz xabarni anglab, a'loning beshi tushdi. Endi Lavjovni ishqa selib, barliq davlat egiligidagi ishlab chiqarish qurilish armiyasiga qarashli dehqon chorvachilik maydonlarining rahbarlarini birma-bir qarab chiqib, Odila ismli ayoli bor maydon boshlig'ini tepishga qolgan edi. Lekin u Odilaning yo'ldoshining hozir mushu shaharda raqib bilan birga ishlaydiganligini hargiz bilmaydi.